Assalomu alaykum, muslimalarim, yaxshimisizlar? Man bugungi vlogim o'g'limni maktabi haqida bo'ladi. Ya'ni maktabida biznes fair o'tkazilayotgan ekan. Bu degani biznes bozor, ya'ni har bitta inson o'zi narsa pishirib, o'sha maktabda sotish ekan. Ertaga Target maktabida biznes fair bo'ladi. Shuning uchun bugundan tayyorgarlikni boshlab yubordim. Hozir esa jarayonni birgalikda ko'ramiz. Mana bu yerda булочка ni tayyorlash jarayonini hozir sizlar bilan ko'rsataman, lekin har doim videoga toza joyi, аккуратный joyi tushadi, lekin man sizlarga kadr orti jarayoni bilan ham bo'lishmoqchiman. Mana ko'rganingizdek, kadr ortida shuncha joy yoyilib, chunki bitta narsani tayyor bo'lgunigacha katta harakat kerak bo'ladi. Ya'ni o'zingiz qilsangiz oddiy, oson qilib tashlaysiz, lekin bunda hamma yoyilib ketadi, chunki siz съёмка qilishingiz kerak bo'ladi, hamma narsani oldindan tayyorlab olish kerak bo'ladi. Bu narsani blogerlar juda yaxshi bilishadi. Mana endi булочка ni xamirini tayyorlashga o'tamiz. Sizlar bilan birga tayyorlagim keldi. O'zi bundan bitta qilib qo'yganman, endi bu ikkinchi marta qilyapman, chunki ko'proq qilmoqchiman. Bu yerda mana bir choy qoshiq tuz, bu yerda esa shakar. Endi mana bu дрожжи dan bir qoshiq solamiz. Instagramda ko'p просмотр yig'gan va ko'p odamlardan rahmatlar olib kelgan aynan mana shu retsept bo'ladi. Ko'pchilikka yoqdi mana shu retseptni. Man o'ylamagandim bunchalik darajada просмотр yig'adi, odamlar rahmat aytishadi deb, lekin juda yam xursand bo'ldim. Haligacha tepadan kelaveradi layk bosilgan, chiroyli rahmatlar yozilgan kommentariyalar. Buning uchun Instagram auditoriyamga ham kattakon rahmat. Bitta tuxum chaqamiz va yog' solamiz. 80-100 ml atrofida yog' solsak bo'ladi. Keyin bu massani yaxshilab aralashtirib olamiz, bir birga aralashtirib, keyin un solamiz. To'g'risini aytsam, man uzun video formatda retseptlarni ancha bo'libdi bunaqa formatda olmaganimga, chunki oxirgi marta shu 2020-yilda bir yil davomida YouTubeda aynan food blogerlikni olib borganman. O'sha paytda kanalimni nomi Cooking TV bo'lardi. Aynan auditoriyam chet el auditoriyasi bo'lgan, o'zbek auditoriyasi kam edi, lekin ayrim sabablarga ko'ra kanalim bir yil bo'lganida o'chib ketgan. O'shandan keyin man food blogerlikka qadam bosmay qo'ygandim, lekin shu Instagramda sekin sekin yana bir odam tortib, shu sohaga aynan shorts videolar, shorts formatida videolar olishni boshlagandim, chunki u payt Instagramda hali unaqa mashhur emas edida. Ya'ni o'sha sababdan ham hozir hamma short formatda, oldingidagi uzun bittalab tushuntirish emas, tez tez o'rgatib ketirish hozirgi paytda trendda bo'lgani uchun o'sha formatga o'rganib qolman. Bunga sal odam yo'qlik bo'lyapti. Endi un solib olamiz. Un solib, xamir yumshoqqina xamir qilamiz. Buni ham ko'rsataman. Man 400 gramm un solganim yetmadi, endi hozir yana 250 gramm un qo'shyapman, o'shanda 650 gramm un bo'ladi. Mana xamirimiz уже tayyor bo'ldi. Yumshoq, qo'lga yopishmaydigan xamir bo'ladi, lekin ja unaqa ham bo'lishi kerak emas. Endi buni tindirishga soatga olib qo'yamiz, ustiga stretch qilamiz. Stretch qilib, issiq joyga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Odamlar blogerlarga borib o'rganishyapti. Oldinlari uyda, ya'ni pishiqchilikdan xabari bor ayollar o'tishardi. Aynan mani onamlar ham uyda shu qizlarga, yosh qizlarga aynan shu pishiriqchilikdan dars berardilar, ya'ni mana shunaqa narsalarni o'rgatardilar. O'sha ham manga o'tganman. Chakchaklarga заказ lab qilardik, torta qilardik rosa bayramlarda, hayitlarda 100ta, 200talab chakchaklar qilardik uyimizda. Pishir kuydir tinmasdi xullas. Xamirni tindirishga olib qo'ydim, endi bu yoqlarni yig'ib olamiz. Qani, ketdik. Balki uch yig'ib oldim va nihoyat. Ish jarayonida ozgina tartibsizlik bo'ladi, bu oddiy hol, keyin esa hammasi o'z joyiga tushib, toza bo'ladi. Shunaqa, bola yo'g'ida hamma yoqni toza qilolmasam, bola kelganida bu ishlarni qilish ozgina murakkabroq. Bolalar borlar, mani juda yam yaxshi bilishadi. Man xamirni pishirishga qo'yib, bolalarni endi bog'chadan olib kelishga ketyapman. Balki bola bilan birga qilishimiz mumkindir, bilmadim endi unisini. Xudo xohlasa, iloyim o'xshab chiqsin deyapman. Baribirga ham pishiradigan narsa riskli narsada. O'shanga ertaga bilmadim, o'zi biznes fair bo'lyapti deyishdi manga. Endi siz o'zingiz food blogersiz, narsa pishirib bering o'g'lingizga deb aytishganiga, man ham shu narsa pishirib berish, shu булочка ni aynan eng ko'p просмотр yig'gani uchun o'shani qilishni mo'ljalladim. Endi hozir mashinada o'tirsam, yana aytib beraman. Xullas, shunaqa. Endi u yog'ini pishganda ko'ramiz. O'zim ham hayronman, ertaga nima bo'ladi и yana qancha masalliq ketganini, necha pullik narsa ketdi deb, ularni hammasini hisoblab bering deyishdi. Uni sotilar ekan, ya'ni sotib bularda shunaqa darsi borki, bog' maktabligida biznes darsi bor, bir nimalarni sotib ko'rishadi, bir nimalar qilib ko'rishadi. O'shanga biznes darsiga kerak ekan. Mana shu ko'chalardan yurib olib kelaman. Biznes darsida kim yaxshi foyda qilishmi, bilmadim, shunaqa qilib o'tiradi. Mana bog'chadan уже chiqdik, endi ketyapmiz. Mana bunaqa narsa yasashibdi, disk bilan мороженое cho'pidan ham birpasda bekib olgan. Buyoqqa, buyoqqa darrov bekyapti. Mana endi hozir uyga ketib, xamirni, mana endi akasini kutishyapti chiqishini. Buyoqqa, ana endi bu ham to'sib oldi yuzini. Buyoqqa tezda o'tib yuribdi, ketmaydi. Ana birov qo'shibdi, akasi ham chaqir, keyin ana chiqdi. Farqi yo'q, yugurib ketishini baqirib. Bolalarni maktabdan, bog'chadan olib kelib oldim. Endi esa boya qilib ketgan xamirimni olib, zuvolachilarga bo'lib oldim. Bu jarayonda qo'lni yog'lab-yog'lab qilmasa, bu yopishib xamir bo'lgani uchun qiyin bo'ladi. Shuning uchun har bitta etapda yog'lab-yog'lab qilyapman. Bolalar bilan qilmoqchi edim, qarasam, ular charchab qolishibdi. Chunki bog'cha, maktabda bugun ko'p mashg'ulotlar o'tishibdi. O'shani hisobiga uyga olib kelib, ularni qornini to'ydirib, osh ovqatini berib, darslarni qildirguncha уже kech bo'ldi, uyqulik kelib qoldi. Bolalarni uxlatib, o'zim tinchgina qila qoldim. Булочка larim tayyor bo'ldi. Endi bularni olib ketamiz. Ya'ni qurtdan qildim. Quyonchalar, ko'zchalari bilan. Va ortgalarini bunaqa kichkina kichkina nimalarga ham solib qo'ydim, striklab qo'ydim alohida и suzmadan xufton qildik. Buni ketamiz. Xullas, bugungi tongimiz shunaqa boshlandi. Mana bugun maktabga yetib keldik. Bugun biznes fair bo'lyapti. Endi kiramiz ichkariga. Maktab yoshidan biznesga qadam. Odam juda ham ko'p. Mana bu yoqda уже bizneslar, robotlar, oyoq kiyimlar, chinnilar, simlar, hamma уже narsalarni ochishyapti. Bu yoqda mana shaxmatlar, yana nimadir сладости, kitoblar, hammada har xil narsa. Kitoblar, nimadir. Mana bu yoqda bizani зайчик li bolalariz, mana bolalar, xullas, hamma harakatda. Mana bu yoqda gullar sotishyapti, har xil narsalar, sumkalar, rasmlar. Bu yerda rasmlar, ko'rsalar. Mana уже Birinchi yig'gan. Birinchi kunlar. To'la odam, to'la moshina, shu yoqqacha odam to'la, judayam odam ko'p bugun. Hammasi mana shu bu yoqligacha ham maktabga kelganlar. Mana стоянка ham постоянно bo'sh turardi, to'lib ketdi стоянка lar ham moshinalarga вообще. Mana bu yoqlar ham, mana bu yoq стоянка largacha ham уже to'lib ketdi moshinalar. Bu yoq ham moshina, mana стоянка ham to'lgan. Bu стоянка da почти moshina bo'lmasdi hisob, shunaqangi ko'p moshinalar. U дальше yana уже ketyapti. Mana botlar ham, hamma yoq to'lib ketdi. Lekin bitta narsani shunaqangi zo'r foyda berdi. Mana shu biznes fair aslida bu o'zi bolalarga pul haqida tushunchaga ega bo'lish uchun, ya'ni sotish tushunchasi bo'lishi uchun qilingan narsa ekan va o'sha maqsadga erishildi deb bilaman. Ya'ni o'zimni farzandimda shu narsa bo'ldi. Bitta narsani narxini aytsak, uchun 100 minglik narsani mensimasdi. Qanaqa ma'noda? Bu narsani qimmatga oldim, nechi pulga oldingiz derdida. Keyin 100 mingga oldim desam, voy, 100 mingga olibsiz atigi deb tushunardida. Ya'ni 100 ming уже topsa bo'ladigan hech narsa emas pul deb bilardi. Bu yerda bo'lsa o'zi anavi bor juda jahdini berib, hammaga olinglar, olinglar deb o'zi sotdi. Haqiqiy sotuvchilarga o'xshab ketdi. Man ham ko'rib, bu rostakasam sotuvchiligiga ishonib ketdim o'zim ham. Shunaqangi qiynalib, charchab yurib, nechtadir to'rtdan beshta булочка si qolgandi, uni qolganini yurib odamlarga olinglar, olinglar deb sotib, o'zicha endi обед gacha bo'lgan bo'lsa, ko'p pul ishladim deb o'yladi. Lekin pullarni hisobladi, endi qanchadir pul ishladi. Xullas, o'shanda qolgan foydasini, tan narxini chiqarib tashladik, qolgan foydasini o'zini hisoblaganda, vo, shuncha yurib mana shuncha pul topdimmi atigi deb aytdida. Keyin man aytdim unga: to'g'ri, ko'rdingmi, mana san hamma pul topgan pul u odamni o'ziniki bo'lmaydi, foydasigina o'sha odamniki bo'ladi. Pul topish oson narsa emas, ko'rdingmi, qanaqa qilib qiyin pul topiladi dedim. Agar san ham maktabda yaxshi baholarga o'qimasang, yaxshi o'qimasang, kelajakda xuddi mana shunaqa qiynalib qiynalib pul topasan. Agar san yaxshi ishlasang, yugurib yurmaysan, odamlarni oldiga borib narsalar olib yurmaysan, qachon odamlar mani narsamni sotib olarkin deb yurmaysan, o'zi qiynalib odamlarga qarab pul topmaysan. Miyang yaxshi ishlaydi, yaxshi o'qisang, bilimlaring bo'ladi. San miyangni ishlatibgina, hech qayerga yugur yugur qilmasdan, faqat boshingni ishlatib o'zini pul topa olasan deb aytdim va u shu narsani tushunib yetdi. Mana bu yerda ham bolalar har xil графический dizaynlarda qilishgan, saytlar yaratishgan, judayam qoyil qoldim. Bayroqlar bu yerda. Просто пулемет, Wi-Fi yo'q. Кто на место, никто не стоит. Если пул никому. Mana bu yoqda Judayam ko'p расход qilganmiz. Nechinchi sinfsizlar? Uchinchi sinf. Роботы. Ходящие роботы. Yo'q. Bu вес larni ko'taradi. Bular yurarkan hammasi. Bu o'yin. O'sha banklar asosida analiz qilinib, undan keyin hujum. Ham himoya, ham hujum o'rgatish. Так, bizning kursimizda o'qib chiqqan inson o'ziga достойный yo kiber hujumchi yoki xavfsizlik xodimi. Chunki biz to'lov qildimi? SMS tugmasi bor. Xullas, hamma narsa bor. Yo'q narsani o'zi yo'q. Bu yerda mana сумочка lar chiroyli bolachalar yasashgan. Xullas, hamma narsa bor. Bular nima ekan bular? Kabinet ochib beramiz. O'zini informatsiyasi, o'zini Kompyuter sotyapsizlarmi? Ham biz o'zimizni saytimizda Saytlarmi? Menejer o'zini qo'yib beradi. Ha, mana bular ham saytlar. Qanaqa sayt? Ovqat sayti, ovqat sayti. Ovqat sotadimi? Siz bemalol, ha. Ovqatlar busiz bo'ladi. Vegetarianlar uchun qanaqa ovqatlar yaxshi tavsiya beraman masalan. Nechinchi sinfsizlar? Yetinchi sinfman. Ha, retseptlar ham bor-da. Mana retseptlar bor. Qaysilar qanaqa kaloriya bilan ishlaydi. Bu yerda hozir front end bilan web dizayning ishlatilgan. Web dizayning mana shular joylashuv, mana bu shriftlarni, yozuvlarni qilib bergan. Ana front end esa buni hammasini to'ldirib bergan. Necha pulga sotyapsizlar bu sayt? Homepage 100 dollardan, qolganlarini 5 dollardan qilib beramiz. Bu aksiya bo'layotgani uchun 5 dollardan. Keyin mana bu qancha ko'pligiga qarab turib, скидка qilib berishimiz mumkin. Nechinchi sinfsiz siz? Yettinchi sinf, ha, молодец. Omadinglarni bersin. Vizitka kerak bo'lsa. Qanichi, vizitkalaringlar ham bormi? Vo, молодец. Rahmat. Mana bu yerda har xil saytlar yasashibdi. Shu saytlarni reklama qilishyapti. Endi xo'jalik o'zlari hamma o'quvchilarni ishlari bilan tanishib, hammasini ko'rib chiqishyapti. Mana bu yerda ham har xil narsalar. Nima bu? Tok oladigan. Quyoshdanmi? Молодец. Quyosh nurini bitta nuqtaga yig'ib beradi. Bitta nuqtaga yig'ilganda bu yerda aytaylik 700 gradusdan 1800 gradusgacha temperatura hosil bo'ladi. Hozirgi holatda ko'rsatib berishimiz mumkin. Hozirgi fokus boshqa qo'yiladi. O'tkazgichlarimizni izolyatsiyasi termosifon fokusni qochib bu yerga qo'ysak, mana bu yerda alyuminiy eritadigan temperatura hosil bo'ladi. Biz o'sha temperaturani ximik reaksiya bilan PLT plastiklar yordamida elektrikni to'g'ridan to'g'ri effektivlik bunda kamroq. Keyingi наработка larimizni biz bu yerga уже o'sha parovoy generator deydi. Shu parovoy generator mexanizmidan qo'shsak, biz bu 2 kilovatdan 5 kilovatgacha bo'lgan to'g'ri berishi ham mumkin. Minimum 2 kilovatdan. Chunki bu yerda minimum 600-700 gradusdan 1800 gradusgacha bo'lgan. Tomga menga 4 ta 5 ta qo'yinglar. Свет chaqiryapti. Bo'ldi. Nima kerak bizga? Bu hozir endi bu endi prototipda bu panelni deb ishlatganman. O'zi aslida nur qaytarishi yuqori bo'lishi uchun oynalardan foydalansak, bundan ham yaxshiroq effekt hosil bo'ladi. Свет to'lash, свет to'lash jonga tegdi. Bo'lmasa har xil maktabda tomga chiqsak bo'ladi. Qaysi filiali? Isrohat. Isrohat filiali. Isrohat. Xullas, ko'rdinglar. Mana свет ni quyoshdan свет oladigan, energiya oladigan narsa topishibdi. Mana bu yoqda ham o'ziga ishlab chiqarishgan narsani. Xullas, yarmarkada hamma narsa bor. Mana o'ziga yasashibdi. 15 ming so'm. 15 ming so'm. O'zinglar qildinglarmi? Mana zo'r. Zo'r chiqadi. Молодец. Yarmarka o'tkazdi. beraman, bo'ladimi? Kumush beraman. Bo'ldimi? 35 000. 35 000 deyapsanmi? Qanaqa savdo bo'lyapti? Juda arzon narx belgilabsanda. $50 javob. Bo'ldi, qo'shib bersana ham. $50. Mana narsa quyoshdan tok oladigan narsa ekan, yasashibdi. Quyoshdan energiya olib tarqatadigan. Barabanni antennasidan chiqishibdi. Masalan, shu kattarog'ini yasang desak, уже aytaylik, уборщик kerak bo'lmay qoladi shu bilan ko'chalarni masalan. Bu o'zi tozalab beradimi? Ha, mana Bluetooth ko'ringiz telefonda boshqarib yurasiz tadqiqligini. Suv solasiz ikkaloviga, bittasiga порошокli suv, bittasiga oddiy suv solasiz. Uni birlashadi, tushadi. Bir yog'i mana 6 talik motor qo'yilgan, 39 ta motor. Tozalab keturadi. Telefonda boshqarib ketaverasiz. Zo'r narsa ekan, mana shuni ishlab chiqarishsa, Shuni kattaroq qilsa, Zo'r keyinchalik bo'ladi. chiroyliroq qilib yasashsa, maktabga уже anaqalar kerak bo'lmay qoladi. To'g'ri. Hamma yoq toza turadi, o'zi qilib beradi. Tekinga-da, tekinga. Har xil narsalar yasashibdi. Mana biz uyga kelib oldik. Shu strikkina bo'lib, hamma qurtlarni ham sotdi. Birlagan qurtdan mana shu qoldi. И manga mana bunaqa naushnik olib berdi. Ukasiga o'zi mana подарка olib, o'sha yerda bor sotayotgan bolalarning narsalardan singlisiga oldi mana buni. Mana bunaqa narsalar olib berdi singlisiga. И keyin mana bu yerda o'sha булочка ni sotgan pullari и o'sha qurt булочка larni sotgan pullarni olib qo'ydi. Pulni, ya'ni to'g'ri boshqarishni o'rgandi. Ozgina miqdorini ishlatib, ozgina qolgan miqdorini olib qo'ydi. Boshqa hammasini ishlatib yuborgani yo'q. Misol uchun, boshqa bola bo'lganida buni yoshidagi hamma puliga narsa ishlatayotgan bo'lardi. Chunki u yerda har xil narsalar ko'p. U bo'lsa tejab pulni boshqarishni o'rgandi. Shunaqa qilib bugungi vlogimiz tugadi va Targetdagi bir kunimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana bu уже mana bu ham narsalarni ochyapti. Assalomu alaykum, aka. Mana уже yasashni boshlayapti. Bu bo'lsa tabulkalarni ochdi, sirlarni pastroq tushirgin, ko'rinmayapti. Yana ham. Mana. Ha, bu o'ziga hisob kitob qilib, foydasidan o'zi sotgan pulni olyapti, расход larni chiqarib tashladi ekan. Shunaqa qilib tugadi bugungi kunimiz. Hammasini hisob kitob qildik, foydamizni bo'lishdik. Bog'chadan olib ketgani keldim. Bog'chaga bunaqa зеленый площадка qilishibdi. Bu basseyni и bunaqa yangi площадка qo'shibdi. Футбольный поле ekan, вот качельный. Shunaqa качели lar qo'yib qo'yishibdi. Endi tayyorlanamiz ertangi kunga. Yozda uchilinadi, xudo xohlasa, bu yerda bolalar. Mana bu oshpazlarning xonasi. Mana bu orqa eshik. Yo'q, unga suvga chiqmang. Bu esa men. Endi orqa tomonlarini ham ko'ramiz. Bu yoqlarni ko'rdik. O'zi eski bo'lgan, eski bog'chani remont qilib, chiroyli holga keltirishgan. Bu yangi qurilgan bog'cha emas. Qanaqa qaranglar, chiroyli qilib qo'yilgan eski bog'chani. Mana bu yerda har bittasiga ranglar qilib, dedi, xudo xohlasa mana shu yerdan olib ketamiz bolalarni. Mana bu bog', har xil archalar ekilgan. Bo'lsa bog'cha. Polni archalar ham katta-katta, eski, ancha yillik. Daraxtlarni qaranglar, archalarni. Bog' haqiqiy chiroyli. Oldingi bog'chamizda ham shunaqa katta-katta archalar bo'lardi. Qoraqamish deydi. Kirib kelayotganda shunaqa bog'idan yurib kirib kelardikda. Xuddi bog'i, archalarni orasidan kirib kelardik, zo'r edi. Qoraqamishdagi bog'chamiz ham mana bu yerdan bizaga yoqdi. Mana shu tepadan uchib tushishi shu nimasi anaqa ekan a bularga, shu nimasi qiziq ekan, tepadan uchib tushmoqchi. Mana bu bog'chani oldi tomoni. Ketdik, yura qol. Ha, shu yerdan tusharmishda, dumalab tusharmish. Endi esa o'g'limni maktabini faoliyatidan ozgina bo'lsa ham lavha qo'ymoqchiman. Bu maktabni shu sistemasi yaxshiki, maktabda tyutor xizmati bor, ya'ni maktab kuratoridan, sinf kuratoridan tashqari bularda qo'shimcha tyutorlar ham ishlashadi. Bolalar agar darsdan qolib ketsa, darsga yetmay qolsa yokida uy vazifalarini qilolmasa, tyutorlari u bolalar bilan shug'ullanishadi. Mani bolam ham matematikadan ancha tushib ketgan edi. Ustozi mana shu tyutorlari uni ko'tarishib, darsdan keyin shug'ullanib, ancha yaxshilab berdilar. Endi esa biza 25-martda bo'ladigan kenguru musobaqasida matematika bo'yicha tayyorlanyapti. Har shanba kuni chiqarib yuboryapman. Qo'shimcha maktabdan so'ragandim, ma'muriyati qo'shimcha qo'yib berishdi. Shanba kuniga и chiqib farzandim alohida shu shug'ullansa bo'ladi, ya'ni matematikadan kenguru musobaqasiga tayyorlanyapti. Xudo xohlasa, inshaalloh, yaxshi o'rinlarni olsin deb Allohdan so'rab qolaman. Har bitta bola bilan индивидуальный shug'ullanishligi yoqdi и keyin sizni gapingizni ham inobatga olarkanlar. Judayam mana shu tyutorlari manga judayam yoqdi. Yoshlar o'zi, yoshgina qiz bo'lishlariga qaramasdan, bilimlari kuchli. Shu maktabdan musobaqalarga qatnashib, karatedan ham birinchi o'rinlarni olib keldi. Mana bu ham navbatdagi diplomi. Diplomlari judayam ko'p o'g'limni. Kichkinaligidan diplomlar olib kelgan har xil yo'nalishlarda. Mana bu yerda ham suzish bo'yicha ham 2021-yil, mana bu yoqda ham har doim birinchi o'rinlarni olgan. Mana bugun ham, mana bu ham suzishdan 2022-yil olgan. Mana bu esa yana bitta mukofot qo'shildi. Bundan ham katta yutuqlarga erishsin iloyim. Mana bu o'zi ham o'zi sovg'a qilgan. Judayam odam xursand bo'ladi farzandini yutuqlaridan. Hammaga shunaqa farzandiga yutuqlar nasib qilsin va bundan ham katta yutuqlarga kelajaklarda erishsin iloyim. Qachon dedim? Endichi? Yamiz. Taqiyamiz. Taqiyamiz. Shunaqa qiladi bilisham. Qayati. Qayati. Kiyimda. Rangini qanaqa o'zgartiradi? Yangini. Unda qayati. Unda unda qayati. Qayati. Voy, qoyil, qoyil. Endi nimadir yozvoq, chizvoq. Juda o'rganyapsan, a? Man bittasi chuvachita. Oytiga. Man tepaga. Ega. Voy, man qanaqa qilsa bo'ladi? Uni bundoq qo'yasan, bundoq bossang, o'zi bo'lib qoladi. Nima chizmoqchi eding sen? Hozir ko'rsin. No. Краска qanday mana. Краска ga kirdingmi endi? Qanchasi endi? Harf chizib ber, harf, bilgan harfingni. Sen chizolmandi. Mashalloh. Hop, nima chizdingmi? أنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله فيهن يؤمن بالله واليوم أرادوا إصلاحا ولهن وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فأن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به ومن يتعد حدود الله فأولئك إن طلقها فلا تحل له أن يتراجعا إن ظنا.